investitsiya kerak bo'lsa ham aksiyalarni qanday topishni maslahat berasiz? Masalan, osonroq usuli. Investitsiyagami? Aha, mana o'zingiz masalan qanday topasiz? Shu narsalar qiziq edi-da menga. Oddiy bitta uslubni ko'rsataman. Men login parolini ham yozib kirmagan ekanman hozir. Boshqa bir brauzerdan ochdim. Mana masalan qarang. Kotirovka degan joy bor. Bu yerda qaysi shu anaqa sohada ishlamoqchi bo'lsam, aksiyalar bor, indeks bor, tovar, forex, kripto hammasi bor, ETF'lar ham bor. Bu yerda mana aksiya bor, qarang, aksiya bor. Filter aksiyaga kirasiz. Rusiyaga qanaqasiz? Men normal o'rtacha. Mana qarang, filter aksiyaga kirdim-da, menga Rossiya bozori emas-da, AQSh bozorini yozaman. SSH, to'g'rimi? Mana SSH'ni tanlagandan keyin bir qancha aksiya chiqib keldi. Qancha chiqdi? 11137 ta. Hammasini ko'ra olmaymiz-ku. Mana mana bu yerda o'zini popularniy narsalari bor. Cena doxod, bozor kapitallarini belgilasangiz bo'ladi, nech puldan nech pulgacha, narxi belgilasangiz bo'ladi, nech puldan nech pulgacha kerak deb. Mana masalan 1 dollardan 24 dollargacha yoki mana bunoq qilib mana 10 dollardan 80 dollargacha belgilasangiz mana qancha qoldi? 3795 ta aksiya. Ko'rasizmi? Mana shu aksiyalarni chiqarib beryapti. Endi bu yerda bu hech narsa emas, faqat narxiga qarashimiz kerak emas. Bu narsalarni hamma ham biladi. Eng yaxshisi mana mana bu yerda gotovy filter turibdi mana. Mana bu yerga e'tibor bersanglar, gotovy filter. Mana mana shu yerda bossanglar, mana yozib qo'yibdi. Garantirovniy igra na stavki dohod. Пояс акция компания со стабильный высокий дивидендный и низкий волатильный бета коэффициент. Волатильность juda past, unaqa tez o'ynamaydigan nimada aksiyalarni sizga chiqarib beradi. Masalan, bittasini bossam, mana filtrlari, betalari, dividend beradigan aksiyalar, mana o'sha 21 ta aksiya qoldi, ko'rdingizmi? Mana. Yoki menga bunaqa kerak emas, bitta bossasiz-da visoki risk, visoki pribil. Bu nima degani? Juda katta xavf va juda katta daromadli aksiyalarni chiqarib beryapsiz mana. Faqat shunaqa aksiyalarni chiqarib beradi. Mana Tesla bor ekan buning ichida. Goldman Sachs bor ekan. Uxti bu aksiyadan bor portfelda. FCX menimcha bu haqda ham signal bergan bo'lishim kerak. Mana ko'ryapsizmi? Ana o'zi sizga tayyor shunaqa aksiyalarni chiqarib beradi. Fundamentalni holatlarini ko'rsangiz bo'ladi. Bozor kapitali eng kattasi ichida mana 616 milliard Tesla'niki. Tena dohod 40, dohodi yillik dohodini ko'rsatyapti. Daromadlarini, betalarini, dividend beradimi yoki yo'qmi mana? Yoki o'ziga menga faqat dividend beradiganlarini ber deb ko'rsatib qo'ysangiz ham bo'ladi mana masalan mantiqan. Mana bu yerda dividend bermaydigani bor ekan. Ha, dividend beradigani bor ekan, mana qarang. Qancha berar ekan? O'qitiga 13 dollarmi yoki 13% mi ekan? Bitta ko'raylik-chi. Qiziq kirib ketib qoldimi? Ha, visokiy dividendli dohod, ya'ni dividend 13% ekan, 1 dollarga 20 sent berar ekan. Narxi qaranglar, 9 dollar. Qarasam bitta dona aksiyasi. Endi bu olinglar degani emas. Ha, prosta premier qilib tushuntiraman. Endi menga unaqa visoki dohod, visoki risk kerak emas menga. Sizlar Mamatdan yana ko'rishimiz mumkin. Ozon yoptiring. Kompaniyasi dishov aksiyami, eng arzon aksiyalar deyapti. Va dividend beradigan aksiyalar. Niski stoimost, visoki izvestis, ya'ni mashhurlarda, lekin arzon aksiyalar haqida deb o'tdi. Mana mana shu tayyor yig'ilgan filtrlar bor. Mana shu filtrlardan foydalansangiz bo'ladi. Yoki o'zingizni filtrlaringizni yasab olib, buni saqlant qilib, keyingilariga ishlatsangiz bo'ladi. Mana mana shu joydan ham ko'rish mumkin. Bu videoni xudo xolasa kanalga ham joylab qo'yamiz. Shunaqa qilsangiz yaxshi bo'lar edi. Rahmat. Shu tayyorlab qo'ygan videolaringizni ham chiqarishingiz tezroq kutib qolamiz endi. Lohmalı, zaten borsayla elbette çıkaramayız. Mayr, rahmet kattakon. Bu olsam, lohmalısı eğer hamaga makul kiyen bosa, komentar ilanı kutama, yazıp kaldırıyla, her aldık, şunaka efirli kalıp barışım
sizlarga yoqadimi yoki yo'qmi, qanaqadir aksiya olishdan oldin mana sizlar bilan ham baham ko'raman, nima uchun olmi yoki nima uchun olish kerak emas, shu bilgan bilimlardan ham ozgina berib borishga harakat qilaman. Xo'p, agar videomiz yoqqan bo'lsa, videomizdimi, live chatimiz yoqqan bo'lsa, rahmat, sizlarga oldiqga qaramay biz ham shunaqa bilimlarni berib borishga harakat qilamiz, xudo xolis. Bo'lmasam keyingi ovozli chatlarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar, rozi bo'linglar, vaqtingizni ajratmagani uchun, kelajagini o'ylaganlar uchun.